Bugungi navbatdagi mavzumuz tog'ay to'qimasi. Tog'ay to'qimasi organizmda juda ko'p joylarda, organlarda uchraydigan to'qima hisoblanadi. Masalan, nafas olish a'zolari, traxeya, bronxlar, umurtqalarning tush suyagi bilan birikkan joylarida, bo'g'im yuzalarida, quloq suprasida va hokazo joylarda tog'ay to'qimasini uchratish mumkin. Tog'ay to'qimasining o'ziga xos tuzilishi mavjud. Tog'ay to'qimasi tarkibinin cihatlarının özge xos tarkibi kısımlarına ege. Tog'ay to'qimasının sitoplazması da asosan 70-80 faizini su təşkil qilib, 10-15 faizini ise aksıllar təşkil qiladi. Ve qolgan 5-6 faizini ise türlü xil mineral tuzlar hasıl qiladi. Tog'ay to'qimasının quruq maddasının 60-70 faizge çesini türlü xildagi aksıllardan asosan köpçülüğünü kollagen tolalı aksıllar, fibriler aksıllar təşkil qiladi. Tog'ay to'qimasının 3 xil türü fark qilinadi. Giyalin tog'ayi, elastik hamda tolali tog'ay to'qimasi bir-biridan fark qiladi. Tog'ay to'qimasining üç xil türü bir-biridan fark qilingan bo'lib, tog'ay to'qimasi tuzilishiga ko'ra her bitta tog'ay to'qimasi bir-biridan ma'lum jihatlari bilan farq qilinadi. Tog'ay to'qimasining hosil bo'lishida esa ularning barchasining umumiyligi, ya'ni o'ziga xos bo'lgan umumiyliklari bor. Tog'ay to'qimasi embrionda dastlab mezenxima to'qimasidan paydo bo'ladi. Mezenxima to'qimasi yulduzsimon o'siqlarga ega bo'lib, ular bu o'siqlar bilan o'zaro bir-biri bilan tutishib, to'rsimon shakliga ega bo'ladi. Diferensiyallanish, ya'ni rivojlanish, murakkablanish jarayonida mezenxima to'qimasining hujayralari uzun o'siqlarini yo'qotib, uzilib, ya'ni o'simtalari kaltalashib boradi va mezenxima hujayralari yumaloqlashib, yumaloq shakliga kirib boshlaydi. Sekin-asta diferensiyallanishning keyingi bosqichlarida mezenxima hujayralari o'zaro bir-biriga yaqin joylashib, to'da-to'da holatida oralçılar şəkildə cəyləşir başlaydı. Və bu tağay toxumasının rivajlanışının oralçılar xasıl buluş basıqı, yəni xandrogen oralçılar basıqışı deyə etilədi. Xandrogen oralçılar basıqışı payda bulundan sonra mezenxima toxuması bilən tağay toxumasının oralçılarının arası da çəgərə payda buladı. Və bu çəgərədə isə tağay üstü pardası şəkildənədi. Tog'ay üstü perdasının ikkita qavati mavjud bo'lib, tashqi biriktiruvchi to'qimali qavati ve ichki hujayrali qavati farq qilinadi. İçki hujayrali qavatda joylashgan mezenxima hujayralari diferensiyallanishning keyingi bosqichlarida kelib, ular sekin asta murakkablashib, diferensiyallashib, xondroblastlarga aylanadi. Xondroblast hujayralari esa rivojlanib, ularda sitoplazmasida ko'plab erkin ribosomalar, donador endoplazmatik tor, kompleks Golgi, mitoxondriyalar soni miqdori ko'payib, ular hujayralararo moddalarni sintez qilib boshlaydi. Va shu paytdan boshlab esa tog'aylarning hosil bo'lishining keyingi bosqichi, ya'ni ikkinchi bosqichi bu birlamchi tog'ay to'qimasining paydo bo'lishi deyiladi. Birlamchi tog'ay to'qimasida xondroblastlar ayniqsa oqsil molekulalarini DNKni sintez qilish holati kuchayadi. O'zining atrofiga hujayralar ko'plab miqdorda kollagen tolalarini, amorf moddalarini ishlab chiqa boshlaydi. Va o'zlari ham o'z navbatida diferensiyallanib, xondroblast hujayralari xondrosit hujayralarga aylanadi. Xondrosit hujayralari ham diferensiyallanib, bo'linish xususiyatini saqlab qolib, bo'linish yo'li bilan ko'payib, tog'ay moddasini to'ldirib boradi. Va ularda sintez apparati, granular endoplazmatik torlar, donador endoplazmatik tor, kompleks Golgi, mitoxondriyalar, ya'ni sintez apparati yaxshi rivojlangan bo'lib, tevarak atrofga nafaqat fibrilli oqsillarni, yana boshqa hujayralararo moddalarni ham, glyukozamin glikanlarni, protein glikanlarni ham ishlab chiqarib, tog'ay to'qimasining hujayralararo moddasini boyitadi. Va shu vaqtdan boshlab esa yana diferensiyallashgan yetuk tog'ay hujayrasining hosil bo'lish bosqichi deb aytiladi.
Tog'ay to'qimasining mana shunday shakllanish jarayonida ularda ikki xil o'sishni, ya'ni tashqaridan o'sish hamda ichkaridan o'sish holatini kuzatish mumkin. Tashqaridan o'sish, oppozitsion o'sish, tog'ay usti pardasining ichki qismidagi xondroblastlari o'zining atrofiga hujayralar aro moddasini ishlab chiqarib, kollagen tolalarini, fibrillar oqsillarini ishlab chiqarib, hujayralar aro moddasini boyita boshlaydi. O'zlari ham esa o'z navbatida mitoz yo'li bilan bo'linib, hujayralarning soni miqdori oshib boradi va tog'ay chekka qismidan, ya'ni tog'ay usti pardasi osti tomonidan ko'payib o'sishi kuzatiladi. Bunday o'sish tog'ay to'qimasining chekkadan o'sishi, ya'ni oppozitsion o'sish deb aytiladi. Ichkariroqda joylashgan hujayralar esa ular ham xondroblast hujayralari yakka holatda joylashgan, yoki bo'lmasam xondrosit hujayralari sintetik apparati juda ham kuchli rivojlangan bo'lib, endoplazmatik tor, mitoxondriyalari, kompleks Golgisi mana shu hujayralar aro moddasining boyishiga, ya'ni ularga kollagen tolalarini, fibrillar oqsillarini, proteoglikanlarni hamda glikozamin glikanlarni, xondrosit sulfat kislotasini sintezini kuchaytirib, o'zining atrofiga to'play boshlaydi. Va ular o'z navbatida yana bo'linishib, o'zi ishlab chiqargan tolalarga o'ralashib qolib turib, bir-biridan uzoqqa keta olmay qoladi va natijada ana shu tolalardan tashkil topgan kapsulaning ichida 2ta, 3ta, 4ta, 5tagacha hujayralar bitta kapsulaning tagida joylashadi va bunday guruhlarni biz izogen guruhlar deb aytamiz. Ana bunday o'sishsa hujayralarning ko'payishi, tolalarning ko'payishi tog'ayning ichkarisidan o'sish, ya'ni intestinal o'sish deb aytiladi. Ana shu ikki usulda tog'ay to'qimasining o'sish holati, rivojlanish holati kuzatiladi. Diyalin tog'ayi organizmda asosan nafas olish yo'llari, bronx, traxeya, hiqildoqda, undan tashqari esa umurtqalarning tush suyagi bilan birikkan joylarida ko'plab uchraydi. Embrionning boshqa yassi suyaklarida ham hali suyaklanish holati kuzatilmasdan oldin giyalin tog'ayi shaklida uchraydi, juda ko'p miqdorda uchraydi. Giyalin tog'ayining o'ziga xos tuzilish taraflari u tashqarisidan tog'ay usti pardasi bilan qoplangan bo'ladi. Tog'ay usti pardasining ikkita qavati, tashqi biriktiruvchi to'qimali pardasi hamda ichki hujayrali qavati farq qilinadi. Ichki hujayrali qavatda hali differentsiallashmagan yosh kambial hujayralar bo'lib, bu hujayralar mitoz yo'li bilan bo'linishib, o'zining atrofiga juda ko'plab miqdorda kollagen tolalarini, fibrillar oqsillarini ishlab chiqarib boshlaydi va hujayralar aro moddasini boyitadi. Xo'p, ichkariroq qismlarda esa xondroblast hujayralari differentsiallanishib, ular rivojlanib, yetuk hujayralarga, xondrosit hujayralarga aylanadi va bu xondrosit hujayralari u ham o'z navbatida bo'linib, yo'l bilan ko'payib, o'zining atrofiga kollagen tolalari oqsillarini, fibrillar oqsillarini ishlab chiqaradi. Bundan tashqari, glikozamin glikanlarini, proteoglikanlarni ishlab chiqarib, hujayralar aro moddasini boyitadi. Hujayralar aro moddasining tarkibida juda ko'p miqdorda xondrosit sulfat kislotasi bo'lganligi sababli, u bo'yalganda albatta bazofil, ya'ni asosli bo'yoqlar bilan yaxshi bo'yaladi. Giyalin tog'ayi juda ham tiniq, shasimon ko'rinishga ega bo'lgani uchun bu tiniq, ya'ni shasimon tog'ay deb ham aytiladi. Giyalin tog'ayi tarkibida uchraydigan bir necha xil hujayralarni ko'rish mumkin. Ana shunda hosil bo'lgan izogen guruhlarni mana navbatdagi sxemamizda, preparatimizda juda yaxshi tasvirlangan izogen guruhlarning ko'rinishi. Tog'ay to'qimasining hujayralarining hosil bo'lishi ketma-ketligi, ya'ni embrionda yoki bo'lmasam embrion rivojlanish jarayonida ularning diferoni paydo bo'ladi. Bu diferon, ya'ni o'zak hujayra, yarim o'zak hujayra, xondroblastlar, proxondroblastlar hamda xondrositlar kabi ketma-ketlikdan tashkil topgan diferonni tashkil qiladi. Ana shu hosil bo'lgan rivojlangan hujayralarning uch xil tiplari, uch xil ko'rinishi hujayralarni, xondrositlarni uch xil tipi farq qiladi. Birinchi tipdagi hujayralar hali yaxshi differentsiallashmagan,
Ama lekin ularning sitoplazmasi juda kuchli. Sintez aparati, donalar endoplazmatik tor, erkin ribosomalari, kompleks Golgi va mitoxondriyalari juda ham yaxshi rivojlangan bo'lib, ular o'zining atrofidagi asosan kollagen fibrillar oqsillarini sintez qilib chiqara boshlaydi va hujayralar aro moddasini boyitadi. İkinci tipdagi hujayralarga nisbatan ular ancha diferensiallashgan, shakli ham yumaloqlashgan, oval shaklida. Ularning sitoplazmasida ham sintez apparati, donador endoplazmatik torlar, mitoxondriyalar yaxshi rivojlangan, kompleks Golgisi yaxshi rivojlangan bo'lib, ular kollagen tollaridan tashqari hujayralar aro moddasiga yana proteoglikanlarni, glikozaminoglikanlarni ham sintez qilib chiqarib turadi va shu sababli tog'ayning keyingi bosqichlarida bu hujayralar aro moddasini nafaqat kollagen tolalari bilan va boshqa tolalar, proteoglikanlar, boshqa oqsillar bilan boyitgan bo'ladi. Ularning tarkibida juda ko'plab xondrolatin sulfat kislotasi ham sintez qilingan bo'ladi. 3-chi tipdagi xondrolatlar esa ular diferensiallashgan yirik hujayralar bo'lib, ular ham ba'zilari hali bo'linish xususiyatini saqlab qolgan va ba'zilari esa bo'linish xususiyatini to'xtagan va ko'p miqdorda ular RNK moddasini sintez qilish holatlari kuzatiladi. Ana shu 3 ta tipdagi hujayralarning ko'rinishi, shakli va sitoplazmasidagi organoidlarning joylashishi mana bu tablitsada sxemada yaxshi ko'rsatilgan. Mana bu sxemada esa o'sha tog'ay to'qimasining markaziy qismlarida hosil bo'luvchi izogen guruhlarning atrofidagi kollagen tolalarining joylashishi va o'sha kollagen tolalardan hosil bo'lgan kapsulaning ichkarisi esa bir necha xondrolit hujayralarining o'zaro bir-biridan uzoqlashmasdan yaqin atrofida joylashib, ana shunday izogen guruhlarning hosil bo'lishi sxemasi ko'rsatilgan. Navbatdagi slaydda esa ana shu xondrolit hujayralarining elektron mikroskopdagi tasviri, ularning tashqi hujayra qobig'i, hujayraning qobig'idan hosil bo'layotgan tolalarning ularga birikkan ko'rinishi va hujayraning tashqi qobig'idagi hosil bo'luvchi bir qancha turli shakldagi tikonsimon o'simtalarni paydo bo'lish holati ko'rsatilgan. Navbatdagi slaydimizda bu xondroblastlarning va xondrolastlarning tarkibidagi proteoglikan molekulalarining glialuron kislotasi bilan o'zaro birikib murakkab proteoglikanlarni hosil qilish ko'rsatilgan. Bu albatta yetuk diferensiallangan tog'aylar tarkibida bo'lib, proteoglikanlar glialuron kislotasi bilan birgalikda birikib murakkab komplekslar hosil qilgan. Navbatdagi slaydimizda esa kollagen tolalari hujayraning sitoplazmasidagi amorf moddasining tarkibida uchraydigan ko'plab tolalardan bo'lgan kollagen tolalari hamda ularning birgalikdagi glikozaminin glikanlar hamda glialuron kislotasining molekulalarining oqsil molekulalarga nisbatan joylashgan sxemasi, ularning o'zaro munosabatlari nisbati ko'rsatilgan. Va bu slaydimizda esa xondrolitlarning va xondroblastlarning sitoplazmasida joylashgan kollagen tolalarining elektron mikroskopdagi tasviri ko'rsatilgan. Elektron mikroskopda tolalar juda ham bir-biriga zich va tartibsiz holatda joylashgan holati tasvirlangan. Endi elastik tog'ay to'qimasi umumiy tuzilishi jihatdan galin tog'ayiga juda ham o'xshab ketadi. Ularning tuzilishidagi umumiylik, kelib chiqishidagi umumiylik juda ham ko'p xususiyatlari o'xshab ketadi. Elastik tog'aylar organizmda ko'proq quloq suprasida, hiqildoqda uchraydi. Ular ham xuddi yarim tog'ay kabi tog'ay usti pardasidan tashkil topgan hamda uning ichki qismlaridan. Tog'ay usti pardasining ikkita qavati mavjud bo'lib, birinchi qavati tashqi biriktiruvchi to'qimali parda va ichki hujayrali qavatidan iborat bo'ladi. Hujayrali qavatning tagida esa endi shakllanayotgan, differensiallanayotgan xondroblast yosh kambial hujayralar joylashganligi ko'rinib turibdi. Va bu ichkariroq qismlarda esa
Bu yerde izogen gruplar, 2'de, 3'de, yakı 4'de hücrelerini təşkil topkan izogen gruplar təsvirlengen. Elastik tağaylarının merkezi kısımlarda tolalar cüdeyen yaxşı rivojlangan burada. Çünkü bunların atrofları da kolagen tolalardan taşkarı, yani başka proteoglikanlar, glikozamin glikanlar, hem de hialuron kislotası amorf maddanın tarkibida juda ko'plab joylashgan bo'ladi. Ve merkezi kısımlarda izogen gruplarının atrofida ana shu tolalardan tashkil topgan kapsullar mavjud bo'lib, bu kapsullardan hujayralar tashqariga chiqib keta olmasdan bo'lingan hujayralar biri ikkinchisining atrofida joylashib, mana shunda izogen gruplarni hosil qiladi. Elastik tolalı tog'ayning gialum tog'aydan farqi shundan iboratki, elastik tolalı tog'ay to'qimasi tarkibida kolagen oqsillarini tashqariga ko'plab miqdorda elastik tolalari ham mavjud bo'ladi. Bunda elastik tolalar bu tog'ay to'qimasining elastiklik xususiyatini, to'rgorlik xususiyatini ta'minlovchi tarkibiy qismlar hisoblanadi. Mana bu sxemada slaydda elastik tog'ay to'qimasining umumiy ko'rinishi, ularning markaziy qismlarining zichroq bo'lib joylashishi va chekka qismlardagi esa hali yaxshi diferensiyalanmagan kambial hujayralar hamda tog'ay ustu pardasi yaxshi rivojlangan. Üçüncü türdeki tog'ay to'qimasi bu tolali tog'ay to'qima bo'lib, tolali tog'ay to'qima asosan organizmda umurtqalar oro disklarda hamda paylarning zich tolali biriktirish to'qimaning tog'ay orqali suyaklarga birikish joylarida uchraydi. Tolali tog'ay to'qimasining o'ziga xos taraflari shundan iboratki, ular juda ham zich holatda joylashgan. Bularda ham tog'ay usti pardasi mavjud bo'lib, tog'ay usti pardasining ikkita qavati tashqi biriktiruvchi to'qimali hamda ichki hujayrali qavatlari mavjud. Tolali tog'ay to'qimasida asosan kollagen tolalari juda ham ko'p miqdorda uchraydi hujayralar aro moddasida. Kollagen tolalari tartibsiz joylashgan bo'ladi va bir-biriga juda ham zich holatda joylashgan bo'ladi. Shu sababli ular umurtqalar aro disklarda ana shunday yostiqchalarning hosil bo'lishida, ularning yemirilib ketmasligini ta'minlashida ana bularning ahamiyati katta. Tolali tog'ay to'qimasining gialin tog'ay to'qimasidan farqi ularning tolalarining tartibsizligi va juda ham hujayralar aro moddasining tolalarga boyligi bilan farq qilinadi. Umuman tog'ay to'qimasi asosiy o'ziga xos taraflari ularning tarkibida qon tomirlari bo'lmaydi. Shu sababli ular faqatgina tog'ay usti pardasi orqali diffuz yo'l bilan oziqlanadi. Diffuz yo'l bilan oziqlanish qanchalik ichkari borgan sayin qiyinlashib boradi. Tog'ay usti pardasidan o'tayotgan qon tomirlar orqali diffuz oziqlanish jarayonida ulardan faqatgina past molekulyar oqsillar va suyuq holatdagi suv yoki mineral tuzlar yetib borish mumkin o'rta qismlargacha. Yuqori molekulyar oqsillar esa, ya'ni antigen xususiyatiga ega bo'lgan yuqori molekulyar oqsillar tog'ay usti pardasidan diffuz yo'l bilan tog'ayning ichkarisiga yetib bora olmaydi. Bunday yuqori molekulyar oqsillarning bo'lmasligi tog'ayning tarkibida ularning transplantatsiya, ya'ni ko'chirib o'tkazish amaliga juda ham ahamiyati katta. Bunda antigen xususiyati ancha past bo'lgani uchun ularni ko'chirib o'tkazish, transplantatsiya qilish ancha qulay bo'lib hisoblanadi. Tog'ay to'qimasi yoshga qarab o'zgarib turadi. Ya'ni yosh bolalarda tog'ay to'qimasining asosan gialin tog'ay to'qimasining turlari uchrasa, yosh o'tgan sayin bu to'qimalar sekin-asta zichlashib bora boshlaydi. Ya'ni tog'ay to'qimasining qon tomirlari bo'lmaganligi sababli ularning qayta tiklanishi, regeneratsiya xususiyati sekin-asta pasayib bora boshlaydi. Sekinlashib boshlaydi. Va tog'ay to'qimasining markaziy qismlarida oziqlanishining qiyinlanishi sababli ularda demak kollagen, elastik hamda tolali tolalarning juda ko'p miqdorda bo'lishi, bunday zich holatda joylashishi markaziy qismlarning oziqlanishini ancha qiyinlashtiradi. Va ba'zi odamlarda esa bu markaziy qism tog'ayning markaziy qismlarida ohaklanish jarayonlari, ya'ni diffuz yo'ldan kirib kelayotgan mineral tuzlar, asosan kalsiy tuzlarining markaziy qismlarda cho'kib qolish holatlari ham kuzatiladi. Bu esa ohaklanish holati deyiladi. Bunday holatlarda
tog'ay to'qimasining mo'rt bo'lib qolishi va ancha o'zining elastik xususiyatini, to'rg'o'rlik xususiyatining yo'qolishi bo'lib keladi. Tog'ay to'qimasi organizmdagi eng murakkab tuzilgan to'qimalardan hisoblanib, ular organizmda yuqorida tasvirlangan, aytib o'tilgan barcha xususiyatlarni bajarish uchun doimiy ravishda tog'ay to'qimasining oziqlanishi, uning qayta tiklanishi, regeneratsiya qilinishi xususiyatlariga katta e'tibor berilgan bo'lishi kerak va doimo harakatda, aktiv, faol holatda yashash holatlarini odat qilish kerak bo'ladi. Qanchalik faol, harakatchan bo'lsa, albatta bu yerda qon aylanish jarayonlari, sirkulyatsiya jarayoni shunchalik yaxshi bo'ladi. Tog'ay to'qimasining oziqlanishi va ularning o'zidagi to'rg'o'rlik xususiyatini, plastik xususiyatini, elastik xususiyatini saqlab qolish shunchalik uzoq muddatga davom etadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.